Qarang, u aytgandek dil bayori dastbakor bo'lsin. Man ishxonaga kelib olib turib, o'zi bu qonunchilik oldindan bor edi, sal bu indamayotgandik biza. Xuddi ko'chada ремень taqib yursangiz, ГАИ lar hadeb to'xtatmaydiku, to'g'rimi? Lekin taqmasangiz, javobgarlikka tortib ketasiz. Xuddi shunga o'xshab turib, aslida O'zbekiston Respublikasi hududida diniy materiallarni tarqatishligingiz uchun Din ishlari bo'yicha qo'mitani xulosasini olishingiz kerak. Lekin biz indamayapmiz. Instagramingizga, Telegramingizga yoki qarindoshlar gruppasiga turli xil domlalarni ma'ruzasini tashlab olsiz, shayx hazrati ham ma'ruzasini tashlaysiz, Rahmatilla Termiziy ham tashlaysiz. Aslida diniy qo'mitani ijobiy xulosasini olmasdan turib tashlashga hech kim haqqi yo'q. Qani diniy erkinlik desangiz, davlat aytyaptiki, rasmiy ahli ilmlar bo'ladigan bo'lsa, mana bu yerdagi diniy bo'shliqni Muslim uzdan, Islom uzdan, rasmiy imomlardan o'zing o'rgan, o'zing o'qi, o'zing подписчик bo'l o'sha kanalga, lekin u kanalni ichidagi narsalarni olib turib tashlama. O'zingni vijdon erkinligini, mana bu yerdagi bo'shligini to'ldirishingga man sharoit yaratib beraman. Lekin tashlama birovga, deyapti davlat. Tushunarli? Rasmiy ma'ruzalarni ham tashlamanglar. Instagramingizga, Telegramingizga qo'ymang, u tarqatishga tushadi. Tushunarli? Agar uni orasida diniy taqiqlangan aqidaparast, ekstremistik yoki norasmiylari, nurchilarniki, akromiylarniki chiqib qoladigan bo'lsa, muammo bo'ladi boshingizga. Juma tabriklari ham xuddi mana shunaqa. Juma tabrik umuman tashlamang. Iltimos, juma tabrik tashlamanglar. Уже bizni charchadik. Har 10 ta fuqarodan bittasi juma tabrik bilan kelyapti bizani oldimizga. A biz ham boshqa ishimiz yo'qmi? Juma tabrik tashlamanglar. Juma tabrik tashlamasangiz ham kuningiz o'tadi-yu. Shu Abdurahmon aka juma tabrik tashlamasangiz ham biladilar-yu juma kuni ekanligini. Juma tabrik tashlash yaqindan paydo bo'ldi. Umuman tashlamang. Tashlagingiz kelsa mabodo, qo'lda yozing, bundoq knopkada yozing, harflab yozing yoki ovozli tashlang. Kanalidan olib turib umuman tashlamanglar. Tushunarli? Rasmiysini ham hattoki tashlash mumkin emas. O'zingiz eshitsangiz bo'ladi. Keyingisi, oxirgi masala, qaranglar. Endi akalarimizga ham taalluqli bir masalalarni yetib ketmoqchiman. Bu yerda erkaklarimiz ham bor, ayollarimiz ham bor. Bizda juma masalasi. Qaranglar, ish payti, ish soatida diniy amal bajarib turib chiqib ketishlik, jumaga ketishlik qonunan mumkin emas. Men shariatdan aytmayman, qonunan mumkin emas deyapman. Akalar, men bu hindistonlik talaba deganimda mana shu narsa bo'ldiki, bu sal chalroq olib ketib qolibdi. Ayollarimiz ham shu tasbehini rasmga oldi, ro'molini rasmga oldi. Ish soati bundoq qildi, o'sha xonaga borib bundoq eshik ochyapti-da videosida. Yopiq, juma kuni soat mana ish payti ish joyida yo'q, diniy amal bajarishga ketgan degandagi kompromant deydi-yu, narsani yig'gan. Masala nima bo'ldiki, davay menga ham ruxsat bersa, men ham ibodatim qilishim uchun mana bu narsani qo'yishim kerak. 3 mingta bizni talabalar shu o'qiyaptimi? 3 mingta Krishna degan xudoni qo'yamiz biz degan masala ko'tarildi. Men oddiy gapni gapirmayapman, tushuninglar akalar. Agarda har bitta odam diniy amalni bajarish uchun chiqib ketadigan bo'lsa, nima bo'ladi? Muammo bo'ladi bizda. Biz jumaga qarshi emasmiz akajonlar. Iltimos qilamiz. Ish payti, ish soat joyingizda bo'ling. Hattoki Ka'bani atrofida turgan harbiylarga ham butun ulamolar kengashi, islom fiqh ulamolar kengashi fatvo berganki, ular namozni inkor qilsan demayapti. Bir payt hajga ham borasizlar-ku sizlar, to'g'rimi? Ishchi guruhda boradi. O'sha payt ko'zinglar bilan ko'rgansizlar. Ka'bani to'rtta chetida ham turishadi. Ustunlarni oldida turishadi. O bir yilda bir marta ana haj mavsum bo'ladi. Hajimni qilib ola qoling. Bir haftada bir marta juma bo'ladi. Jumamni o'qib ola qoling demayapti o'shalar ham. Islom dini ularga gunohkor bo'lib qoling demayapti. Ayrim insonlar borki, ixtiyor o'zida bo'lmagan insonlarga islomni hukmlari chiqqan. U hukmlar har qachongi makonga, har qachongi zamonga tushadi islom dinini hukmlari. Aytyapti, o'sha 1400 yil oldin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tomonidan joriy qilingan hukmda ummat.